Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Mashinachalarimizni aksiya narxida qilib yubordik. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin. To'liq zaryadda 90 km bemalol yuradi. Гелевый akkumulyator, 2000 dollar. Vodiy ichilab доставка lari bor. Nima deyapti, nima deyapti obunachilarim? Вообще dahshat, конкретный chiqdi, mana qarang. Вообще oldilari чётки, вообще saka diski. To'liq zaryadda bu, hop, 100 km indamay yurdi. Ichilarni ko'ring, вообще ajoyib ishlab qo'yilgan. Buni narxi juda ham arzon. Obunachilarimizga 1 tonnali motorlarimizni ochib qo'ydik 1050 dollardan. 300 kiloliklarimiz ham вообще aksiya narxida qilib yubordik, mana ko'rishlaring mumkin. Стаканчик so'raganlarga mana стаканчик forma motorlarimiz chiqqan. Bugungi ish faoliyatimizni boshlaganmiz. Bilasizlar, bemalol kelishlaring mumkin. Manzilda aytib o'tamiz. Qo'qon shahar ko'chasida, 4 bansani oldida, Marvaridni oldida shunday. Bodo magazinning kattasi, mana remontlar ketyapti ichkarilarda. 500 kiloli so'raganlarga pol kabinali 500 kilolilarni ham chiqib qo'ygan. 1 tonnalilarimiz aksiya narxida. Kabinka, pol kabinka so'raganlarga, kabinka GMP firmamizni so'raganlarga mana olib chiqib qo'yganmiz. Bemalol murojaat qilishlari ham mumkin. 300 kiloligimiz 750 dollar qilib beryapmiz. Turist so'raganlarga, yoshi katta otaxon, onaxonlarga qiziqda, mana qarang, turishini qarang. Ajoyib, mana lokatsiyasi shunday, Go'rabildan, bog'dan kelishingizda, bag'i Dang'aradan kirib kelishingizda shunday Marvaridni oldidan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekranlarda nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Shunday videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qizartirib yuboraverasizlar. Bugungi kunlaring xayrli o'tsin hammalaring.